Bugun fuqarolar mahalladan qanday moddiy yordamlar olishi mumkin? Bugun qanday moddiy yordam olmasligi mumkin desangiz, man tushungan bo'lardim. Hozir har qanday moddiy yordam ola oladi. Sanaylik. Masalan, aytaylik, sog'ligini tiklamoqchimi? Sog'ligini tiklashda to'lovlari bormi? To'lovlarni to'lab beradi mahalla. Xo'p, bolasini harbiy xizmat safarbarlikka jo'natmoqchimi? Uni qilib beradi. Права olaman, haligi haydovchilik guvohnomasini olaman deydimi? Uni qilib beradi. O'zimni ishga qo'yaman, o'zimni o'zim ish bilan band qilmoqchiman, tikuv mashinasi olib ber deydimi? Uni olib beradi. Boringki, hamma narsani qilib beradi. Faqat shu odamda shijoat bo'lib, layoqatini, o'zini layoqatini ko'rsata olsa, harakati bo'lsa, u ertaga ro'yobga chiqadi. Endi oldingidek mahallaga faqatgina ma'lumotnoma olish uchun bormaysiz, balki muammolaringizni hal etish uchun borasiz va mahallaning o'zida hal bo'ladi. Hal bo'ladi, xudo xohlasa. Har qanday oilaviy muammomi, u moddiy muammomi, qanaqa muammo bo'lishidan qat'iy nazar, birinchi bo'lib agar o'sha odam o'zi nimani xohlayotganini bilib, mahallaga kirib kelib, "Man shuni xohladim" desa, uni muammosini albatta o'rganiladi, u hal bo'ladi. Bu kabi yangiliklarni.